Perfect'ning yana bir marta yana bir ishlatilish yo'llari bu. Demek, sharakatga e'tibor qaratib, mana bu suratga qaysi vaqtda ro'yxatlanadi? Hozir bo'ladigan bo'lsa, hozirdan oldingi sharakatlar, qachon boshlanganligi muhim emas, muhimi hozirgacha bajarilganligi muhim hisoblanadi. Masalan, men ko'p joylarda bo'ldim. Qachon chiqib ketganligi noma'lum, lekin hozirgi paytgacha bajarilgan sharakatni, bajargan sharakatni uni ko'p joylarda bo'lganligida. Siz Xitoyda bo'lganmisiz? Hozir paytda, shu paytgacha bo'lganmisiz? Mana bu ever so'zi ham signalsiz bo'ladi. Shu paytgacha deb tarjima qilinib, tugallangan hozirgi zamonni ifodalab qoladi. Ikki marta so'zi ham xuddi shunday. Tugallangan hozirgi zamonni bildirib keladi bu yerda. Xo'sh, kimizda demak. Siz hech o'sha bironta bir taomni yeganligi so'ralgan bo'lsa ham, perfekt zamonda beriladi. Bu yerda endi tushuntirishimiz kerak bo'lgan narsa, mana misollarni har birini o'qib chiqing siz. Men har birini tarjima qilib bermayman, chunki so'z boyligingiz bor. Kuzatib boravering shunday shaklda. O'zingiz kitobdan mustaqil tarjima qiling bularni. Yana bizga signal so'zlar beryapti, mana recently, in the last few days, so far, since I arrived kabi so'zlar. Bular hammasi present perfectni ifodalab kelishi ta'kidlanyapti. Mana bu chizmasiga e'tibor qarating mana bunda. Demek, hozirdan oldin sodir bo'lganligini ifodalab turishi ta'kidlanyapti bu yerda. Voqealarga chuqur kirib borish kerak bo'ladi. Test kelganda o'zini o'sha muallifning o'rniga qo'yib ko'rish kerak. Bu voqea siz uchun o'tmishda qolib, uzoq o'tmishda qolib ketganmi yoki yaqingina bajarilganmi? O'sha narsani tushungan o'quvchi bemalol zamonni ajrata oladi. Uzoq o'tmish bo'lsa past simple, yaqingina, hozirgina bajarilgan harakatlar bo'lsa, present perfectni ifodalab ketishimiz kerak bo'ladi. Masalan, xohlagan bir gapni olamiz. Xo'sh, ob-havo bu yerda yomon ekan. Men ertalab kelganimdan beri, ertalab kelganimda uzoq o'tmishda qolib bo'ldi. Sen so'zdan keyin kelgan gap past simple bo'lishi kerak bo'ladi. Kelganimdan beri har kuni yomg'ir yog'di. Ya'ni shu paytgacha bo'lgan harakatlar bu yomg'ir yoqqanligi bo'lib kelmoqda. Masalan, men bugun 4 piyola kofe ichdim. Eng so'nggi qilgan ishi uning 4 piyola kofe ichganligi bo'lib, 4 piyola kofeni u hozirgina bajarib bo'ldi. Hozirgina 4-tinchisini ichib bo'lganligi uchun aynan shu zamonda berilyapti. Siz bu yil ta'tilda bo'ldingizmi? Bu yil hozirgacha bo'lganligi so'ralyapti bu yerda ham. Har bir gapni shunday shaklda tarjima qiling. Yana present perfect yana bir signal tarafi. Bo'ldingizmi deb tarjima qilishimiz kerak bo'ladi. Har birida, masalan, siz yeb bo'ldingizmi? Sizning mashinangiz bo'ldimi? Ya'ni siz mashinalarga egalik qilib bo'ldingizmi? Men film haqida bilmayman, men uni ko'rib bo'lmadim. Sizan bu kitobni o'qishni yaxshi ko'radi, u uni 3 marta o'qib bo'ldi. Shunday shaklda tarjima qilsak bo'ladi. Xo'sh, mashqlarni qarab chiqamiz. Demak, endi bu yerda hop quyidagi shaklda ketadi demak. Odamlardan so'rashimiz kerak. Shu paytgacha qilgan ishlarini. Mana qarang, hammasi ever, ever, ever kelyapti. Mana ever kelyapti. Ever bilan beriladigan gaplar ham present perfect shaklda bo'lishi kerak bo'ladi va misollar qo'yib ko'rib turganingizdek tuzilishi kerak bo'ladi bunda. Keyingisi esa vokabulariy shakl hisoblanadi. Har bir so'zni o'z o'rniga joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Shularni yuqoridagi nomli jadvaldagi so'zlarni signal so'zlarga moslashtirib gap tuzishingiz kerakligi so'ralyapti. E'tibor qarating, men qanday shaklda tuzayapman. I haven't traveled by bus this week. Birinchi signal so'zimiz this week so'zini kelayotganligidir. Bu this week so'zi bilan present perfect zamonda gap tuzsak bo'ladi. Va uni avtobus orqali sayohat qilmaganligi yakunlandi. Endi balkim avtobusda ketar. Men so'nggi paytlarda kinoteatrda bo'lmadim. Shu paytgacha kinoteatrda bo'lmay turibdi. Endi balkim bo'lar. Lekin bizga shu paytgacha bajarilgan ishi muhim. Xuddi shu shaklda gap tuzilishi kerak bo'ladi. Keyingisi demak, yuqoridagi fe'llarni present perfect deb qo'yib chiqamiz. Bu hammasi tarjimasini mustaqil qarab chiqing. Qanday joylashtirishini ko'rsatib o'taman sizga. Bu gaplarni pauza qilgan holda har bir gapni tarjima qilib chiqing. Mana qarang, birinchi martasi degan so'z signalsiz bo'lyapti, shuning uchun perfect zamonda bo'lyapti bu ham. Jack birinchi marta mashina haydayapti. U juda asabiylashyapti. Amin bo'lmagan deyapti. Ishonch kamil emas buni qila olishga deyapti. J
jenning birinchi marta haydashini haydashi deb tarjima qilamiz. Bunda har bir gapni mustaqil tarjima qilaman. Bu yerda boshqa zamon bilan qiyoslanganda farqini aytib berardim. Barchasi perfect zamonda ketadi. Esasiga e'tibor qarating. Masalan, bendan keyin have must has kelish kerakligi. Emily birlik bo'lgani uchun has bo'lish kerakligi. O'tirish shaklida har biriga e'tibor qaratib yozing. Gaplarni tarjima qilib chiqing.